Hurmatli tomoshabinlar, qo'shni Qirg'izistonda 18 noyabrda yo'qolgan 9 yoshdagi qizning jasadi dengiz bo'yida ichki organlari yo'q holda topildi. Bolaning yaqinlari butun musulmon ahliga murojaat qilib chiqishdi. Marhamat eshiting va tarqatishingizni so'rab qolamiz. 9 yoshdagi Sumayyani tabuga qo'mchilikdan yordam so'raymiz. Jalolobod oblasining Tuzaq rayonuna qarash. Assalomu alaykum, rahmatullohi barakot. Hafiz, hafiza, qori, qoriyalar. Müslüman apa singiller, Müslüman apa singiller, Müslüman aka-uka birodarlar. Mana shu yo'qolgan qizimiz Sumayya qiz topildi. Buni shu o'ldirib tashlab ketishdi suvdi bo'yiga. Alloh subhanahu taolo mana shu razil odamni kifoya qilsin, qargaylar. Shuncha kundan beri faqat duo qildik, xayrga, yaxshilikka chaqirib shu norasiydi go'daydi shunday qilib tashlab ketgani, o'ldirgani hech kimning qanday qalbi chidadi? Bolası yo'qmikin shuni? Allohning la'nati bo'lsin kim bo'lsa ham. Kim bo'lsa ham Alloh subhanahu taoladi. Amin deylar. Hamma yer yuzidagi musulmonlar, Allohga oxirat kuniga ishonganlar, bu dunyosi ham kuysin, oxirati ham kuysin. La'nati bo'lsin. Qanday go'dakka rahmi kelmadi? Bu qizda aybi nima edi? Qanday bu Alloh ko'rib turmayaptimi? Qanday vijdoni chidaydi yashagani? Bundan keyin qanday yashaydi? Har bir kichkina qizlarni ko'rganda o'sha qilgan jinoyat ko'zga ko'rinmaydimi bu insonni? Qargaylar, Alloh taolo jazosini bersin. Parvardigor, butun olamni yaratgan zot, sen sabr qilib turibsan. Buncha bandalaring bunaqa iflos bo'lib ketdi, shuncha razil bo'lib ketdi, zolim bo'lib ketdi. Biz chidamayapmiz, ey Alloh. Sabrlarimiz tugab ketyapti. Qanday vahshiylashib ketdi odamg'orlar. Odamg'or deydi bunaqani. Hech qanday hech kim chidamaydi bunday narsaga. Norasiyda yo'tadi shunday qilib o'ldirib tashlab ketishadimi? Rahmi kelmaydimi berahimlar? Ey Alloh, yer osmon degasi o'zingsan. Shu zolim kofirlarga kofir bu kim bo'lsa ham la'natlarga o'zing kifoya qil. O'zing kifoya qil ey Alloh. Shunday norasiydi qizni qanday ko'zini jo'ldiratib shunday qilib tashladi. Ey Alloh, shu jinoyatchini o'zing fosh qil bu dunyoda ham. Shu qizni qoni buni g'ar qilsin, sharmanda qilsin shu qizni qoni. Amin deylar. Hamma musulmonlar, qaysi bir ishga chidaylik, qaysi biriga nima bo'lyapti odamlarga? Shunchalik gunohlardan qo'rqmay qoldimi? Hayvonni hattoki payg'ambar alayhissalom chumolini o'ldirmanglar degan. Hattoki chayonni o'ldirmanglar, choqa degan. Ilonni o'ldirgani ham g'alati bo'lamiz, yuragimiz qiynaladi. Qanday vahshiylar insonni shunday o'ldiradi? Shunday pokiza bir muslimani birodi ko'zini oq qorasi bo'lgan ve 9 yaşar kızın yok mu seni iplas? 9 yaşar sinin yok mu seni? Nevaren yok mu seni kim bu seyyem lanatı? Şeytana gelsen sen, şeytan lanatla yanık. Sen hem şunday lanatla kalın. Şunday bir gödeydi kıyna gandı. Ey Allah, şu kıyna gandı özün kıyna parverdigar. Özün sen hem yok ki. Halık, razık, özün sen bizi yaratken Allah. Turpağdan yarattı, turpaka koşu uç özün sen. Özün kifaya kıl parverdigar. Mingdan ming la'nat bo'lsin shu zolimga. Fosh qil Allohim bu dunyoda xor bo'lsin, xor qil o'shini oxiratda jahannam o'ting bilan azobla. Ota-onasini, musulmonlarni qonini to'kkan, yuraklarini kuydirayotgan mana shu zolimga o'zing kifoya qil. La'natlar bo'lsin sen zolimlarga.